assalomu alaykum qadrli dasturchilar mana bugundan asosiy kod yozishni boshlaymiz bugun xudo xohlasa hello world so'zini ekranga chiqarishdan ishni boshlaymiz birinchi men kod strukturasi haqida gapirib o'tmoqchiman ozgina so'zlab o'tmoqchiman xo'sh kod strukturasi hamma dasturlash tilida bir xil hamma dasturlash illar bir xil joylashgan ya'ni qanaqa hop birinchi bo'lib dastur tuzishdan oldin bizga kerakli bo'ladigan kutubxonalarni chaqirib olishimiz kerak bo'ladi xuddi misoli qanaqadir bitta ishni boshlashdan oldin kerakli asboblarni olib olganimizdek tushunarlia xo'sh uning uchun birinchi bo'lib nima desam bo'ladi oddiygina qilib c plyus plyusni deydi Xo'p, include yana bir narsani aytib o'tishim kerak siz dasturlashni o'rganishdan oldin matematika va ingliz tilini chuqurroq o'rgangan bo'lsangiz bundan keyin qiylanmaysiz sababi matematika bu dasturlashda asosi Uh, matematika bu no, hamma fanni asosi dasturlashda asosida bo'lib o'tadigan barcha hodisalar uh, matematik hodisalar bo'ladi ya'ni matematikaga asoslangan ingliz tili bo'lsa ushbu tilni ingliz tilida qurilganiga bog'liq tushunarli ingliz tili ingliz tiliga keladigan bo'lsak ushbu tilimiz ingliz tiliga ke asos qilib olingan полный ichidagi uh, umumiy kalit so'zlari inglizcha mana masalan include so'zi include so'zi Öz, o'zini ichiga olish degan ma'noni bildiradi inglizchalar uh, o'zini ichiga olish ya'ni dastur o'zini ichiga olyapti deyapti ya'ni kutubxonani chaqirish kutubxonani chaqiris kutubxona nimaga kerak kutubxona biz pastda asosiy funksiya asosiy uh, kod yozishimizda kod yozayotganimizda kalit so'zlarni ishlatishimiz uchun kerak bo'ladi sababi ushbu kalit so'zlar o'sha kutubxonada joylashgan bo'ladi tushunarli birinchi bo'lib mana yani io stream degan kutubxonamiz bor io stream degani bu input output stream degani input output stream degani xo'sh de, bu yerda mana punto deydi buni panjarani punto deb qo'yadi shu punto belgisi panjara belgisi kutubxonani e'lon qilishdan oldin include kalit so'zini oldidan beriladi kutubxonani nomi bo'lsa uchburchak qauslarni orasida beriladi tushunarli xuddi shunday tuzilmada joylashadi istrem degani bu mana ko'proq c plus plus dasturlash tilida so'zlar kalit so'zlar qisqartma qilib olinadi bu input output stream so'zlaridan olingan qisqalashtirilgan formasi ya'ni input output stream kiritish chiqarish oqimi degan ya'ni hop ekranga kiritish qanaqadir ma'lumotlarni chiqarish hello world so'zini chiqaramiz deyapmiz mana shu e, chiqarishga ketadigan de barcha e, chiqarishga ketadigan de de barcha funksiyalarimiz shu eri kutubxonasida joylashgan endi tushunarli hozir buni asosiy kod qismida asosiy funksiyada ko'ramiz buni asosiy funksiyada ko'ramiz qachon zarur bo'lishini ko'ramiz ho'p birinchi demak dasturlashda keladigan narsalar birinchi bo'lib kutubxona chaqirilarekan undan keyin global o'zgaruvchilar hozir global o'zgaruvchilarga berilmaymiz hop undan keyin mana asosiy funksiya e'lon qilinar ekan asosiy funksiya deganimiz op hozirchalik e'tibor bermaysizlar bu narsaga shu ko'rinishga sababi funksiyalar mavzusini o'tganimizda keyin tushunib olasizlar funksiya nima buni vazifasi nima tushunarli shuning uchun doimiy bizga kerak bo'ladigan qism shu bo'ladida buni ichiga biz kod yozishni -şu boshlaymiz shuni ichiga ya'ni dasturimizni kompilyatsiya qilganimizda kompilyator kelib birinchi main funksiyasini ya'ni main degani asosiy degani main funksiyasini ichini bizga qurib natijasini chiqarib beradi tushunarli shuning uchun main funksiyasiga e'tibor bering buni funksiyani funksiyalar mavzusida alohida ko'rib o'tamiz hozirchalik berilmaymiz bunga hop include yana bitta kalit so'zimiz bor ya'ni standart nomlar fazosidan foydalanish degan narsa bor ushbu ishlatadigan narsalarimiz hozir bu yerda kalit so'zlar ishlatamiz ushbu kalit so'zlar qaysi obyektga tegishliligini aytib qo'yishimiz kerak bo'ladi ya'ni using namespace std degan bitta obyektimiz bor name spacedan olingan nima e, desam bo'ladi bitta obyekt obyekt emas namespace bu ham nom fazosi bitta degan nom fazosi yaratilgan bitta shuning ichida barcha uh, kalit so'zlar kirgizilgan kirgiz ushbu klassimizni ushbu name space chaqirib olsak uh, bu yerda bizga qiyinchilik tug'dirmaydi tushunarli ho'p bular nimaligini ham keyin bilib olamiz using name spaces bularga e'tibor bermaymiz faqat hozir kod qismiga e'tibor beramiz bu yerga kod qismiga e'tibor beramiz xo'sh keng darslarda bu joylarni ko'rib o'zimiz tushunib olamiz mana birinchi kodimzni saqlayman ctrl c deb bossam yoki bu yerdan fayldan save s qilishim mumkin bo'ladi tushunarli hop mana saqlayman birinchi dars enter xo'sh mana bu yerga endi kodimizni yozamiz endi dasturlashda consule degan tushuncha bor ya'ni natijalarimizni consule oynasi orqali tekshirib olamiz ya'ni consule oynasi degani e, mana pusk rni bossangiz cmd deb yozsak e, cmd formasi mana ushbu forma yani, consule oynasi deyiladi kompilyatorimizni bergan natijalarini c plus boshqa dasturlashilmi, hamma dasturlashlarini chiqqan e, kodlarini kompilyatsiya qilib beradigan bitta muhit agar kompilyatorda to'g'irlab qo'ysak bunga xuddi shu muhitimiz orqali natijalarni ko'ramiz bugundan boshlab hop mana o'zi compile runni bossak compile runni bossam mana o'zi kompilyatsiya bo'lyapti processing c plus plus sorce fiyle deyapti hozir jarayonda ketyapti mana dasturni ekranga chiqish vaqti va hokazo mana fayl namedi adresi o'lchami kompilyatsiya vaqti va hokazo tushunarlia xo'sh mana ushbu mana berilgan chiziqlar uzuk uzuk chiziqlar yuqorisida tepasida bizni outputimiz ya'ni chiqish faylimiz chiqish natijamiz joylashgan bo'ladi hozir biz hali hech narsa yozmadik shuning uchun bu yerda hech narsa yo'q men sizlarga mana bitta narsani tanishtiraman sout degan bitta hmm, obyekt bor siout degan bitta s c plyus plus tilini e, kalit so'zi bor ushbu kalit so'z orqali ma'lumotlarni ekranga konsulga chiqarishimiz mumkin ya'ni siout degani bu consul output degani tushunarli konsulga chiqarish konsola output degan ma'noni bildiradi konsol output degan ma'noni bildiradi bu ekranga chiqarishni bildiradi endi bu yerda sautdan keyin razryad belgisi bor oqim belgisi ya'ni tashqariga chiqarishlikni bildiradi ya'ni tashqariga degani ikkita beramiz bundan tashqari agar bitta bersak bu kichkina solishtirish amaliga o'xshab qoladi ikkita bersak mana ko'rinib turibdi chizmasdan tashqariga deyapti tushunarli tashqariga beryapti ya'ni, de, yani output onsulchiqargin salom yoki okay, mana hello world. Hello world. tushunarli hello world'ni konsolga chiqar deyapmiz mana. agar ingliz tilini bilsangiz bu tushunarsiz emas ma'nosini tushunib olsangiz bo'ldi s out consul output hello world deyapmiz va nuqta vergul qo'yyapmiz nuqta vergul operatori bu ushbu operator qachondir bitta ifoda tugatilsa tugatilganda tükatır keyin qo'llaniladi qo'yiladi agar hozir buni qo'ymasak ushbu amalimiz tugamaganligini bildiradi out hello world tugadi bitta nuqta bergul qo'yyapmiz agar shundan keyin yana qanaqadir amal bajarmoqchi bo'lsak yozishimiz mumkin nuqta bergul qo'yib nuqta bergul qo'ymasak pastdagi amal bilan yuqoridagi amal bitta ifoda ekanligini bildirib turadi mana tekshiramiz mana hello world so'zi ekranga chiqaryapti chiqyapti tushunarli Hello world so'zi ekranga chiqyapti mana xo'sh menimcha endi tushunarli bo'lgan bo'lsa kerak biz bu yerda kod yozamizda natijasini ushbu oyna orqali ko'rib o'tamiz endi hello world deb chiqyapti mana sizlarga nuqta vergulni o'chirib tekshirib ko'raman compile ranni bossam mana xatoli yuz beryapti ko'rdingiza qizil chiziq chizib xatoli yuz beryapti mana pastda error kompailerimiz aytyaptiki beshinchi qatorda deyapti mana liyne beshda beshinchi qator colspan birinchi ustunda beshinchi qator birinchi ustunda aytyapti qavsdan oldin nuqta vergul qo'ymagansan deyapti nuqta vergul bilan yopmagansan deyapti tushunarlia mana qavsdan oldin mana nuqta virgul yopmagansan deyapti shuning uchun buni qo'yib qo'yamiz buyerga qo'yib qo'yganimizdan keyin bu to'g'ri ishlaydi işte, agar bu razryad belgisini o'chirib yuborsak ham shunga mos xatoligini bizga ko'rsatib beradi mana bu yerda mana shunga mos xatolik beryapti o'zgarmas stringdan oldin nuqta virgul qo'ymagansan deyapti buni alohida ifoda deb o'ylab olyapti tushunarli mana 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 bu oldingi просто ran bu oldingi natijamizni chiqarib beradi ran tushunarli bu build compile qiladi kompilyatsiya qilib tekshirib beryapti tushunarli xo'sh menimcha e, mavzu tushunarli bo'ldi keyingi darslarimizda xudo xohlasa da sekin sekin qamrovimizni kengaytiramiz bugungi darsimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa sog' bo'linglar salomat bo'linglar xayr